cheksiz. Mana qaranglar. Voy sanab chiqdi 17 ta turbina o'rnatilgan ekan. 17 ta, buti 4 ta, 5 ta, mana yana 4 ta, yana 4 ta, tepasida 2 ta, yonida 2 ta. 18 ta ekan. Eng katta turbina ichkarisida dvigatel ustiga joylashtirilgan ekan. Egasidan so'radim. Dizelning dvigatelga 18 ta turbina qilishgan. Kimnikiligini bilasizmi? Okay, Westland Diesel YouTube'da eng mashhur avtoblogerlardan bittasi. Mana shu videosini o'zi YouTube'da 15 milliondan ko'p prosmotr bo'lgan. Shu mashina 15 millionta prosmotr yig'gan. O'zbekistonda nechta like bilan nechta prosmotr yig'adi? Qani like bosib olinglar yoqqan bo'lsa mashina. Necha pul ketgan deb o'ylaysiz mana shu proyektga, aka? Okay, men tasavvur ham qilgim kelmayapti, Egasidan tushunmadim. so'radim, sanamagan ekan, lekin aniq 100 ming dollardan ko'p pul ishlatganman dedi hozir. Voy bu, sizlar 17 turbina o'rnatib mashinaga ishlatgan bo'larmi deylar bu summani. Men videoda ko'rdim, 38 mingta ot kuchi bor deyapti. Bor gap. Ishonmayman, lekin 38 mingta bilmadim endi. Bo'lishi mumkinmi, yo'qmi, aytinglarchi? Okay, mana shu oynaga yopishibroq haydasangiz, menimcha bo'ladi, ko'rinadi ozgina yo'l. Egasidan so'radi, faqat vistipga qilinganmi yoki haydab yurasizlarmi desam, shaharda bemalol haydab yuraman dedi. Ko'rib turgan ediki, ishlatib turgan, zanglab ketganda. Yaxshilab yopdingizmi? Hozir chaladi. Yo'q, hazillashamiz. Buni bo'ta chalib bo'lmaydi. Qancha aka? 150 desibeldan baland ekan. Voy, tasavvur qilinglar, biz poygada o'tirganimizda 100 desibel edi. Mana shu karneylarni chalish uchun havo yig'adigan balon, ikkita kompressori bor ichida, solnechniy batareyalari bilan bor. Bu yerda umuman chal bo'lmaydi, hamma qochib ketadi deyapti, aka. Bu videoni signal chalishi yoqtiradigan do'stingizga jo'natib qo'ysangiz, shunaqasidan o'rnatsa hech kim joniga tegmaydi. Oldidan ko'rsatamizmi mashinani? Ketdik.